کرده تفرقه هلال آشت تولن آیگه جمال اون تولن آینین قراغدن چو آلدین اون هلال سو بله شم اوچنه هر لحظه آلدین یاروده شولنه گرچه سو برله روشن اتمک در مخال یلنه تی زیلب کی اتن سو چقردین ترفه دور لیک تفراغه انین کزلرگه برده اکتخال یخده نتین بار هر دم یوز مسیح روح بش لیک اون سردن مجرد برچسه جوهر مثال ترفه درو کم ات ارا اکتین نخال کیمده ترفه راه کم آشت گل گرچه هدن ارده نخال کز علم تولگنده کم کز تتمک علمست جز علم آنه تتقل کم علم خیلینه ایلر پایمال بو غزلنین مقتین مطلع خیال اتگن کشی ای نوایی شایدت کی فهم سن اتگن خیال یعنی منش آخرگی غزلنین مقتسیگه دقتنگیزی قراتناخ چمن یازیبتلر بو غزلن مقتسینه یعنی آخرگی بیتنه مطلع یعنی باشلنش دیب قبول قیان انسان ای نوایی شاید کی سن نظر تویاتکن فکرنه تشنسه دیبتلیش ای نوایی و بو نرسه معلوم بولده که دیمک حضرت نوایی بو غزلنه اقیاتکن آدم بونه مضمونه تشنشته البته قینچلی که دو چکلشنه حضره میخش چونگنه کنه اش بو غزلنه شرحیه کرشتن آدم علیشیر نواییین کائناتنین تزولشه یردگی حیاتنین یزگی کلشه و منه شو کائناتده یر یزده یر کورسده و روی براتکن واقعیلرنه کشیاتکن طبیعی جریانلرنه قنده چونگانه حق دیگه معلومات بزه کره بولده علیشه نوایی ایتده که بو یر کورسه آلم نوایی آلم دیگنده یر کورسنه کپران نظره تدکن و بو آلم یه تقوت آسمان بلن ایها تقلب قویلگن قوت آسمان یر کورسنه قمرب آلگانه چون استونلیک که ایگه شنو چون یت قوت آسمانه یت تا آتا دیب نوایی چون پرده و یت تا آتا تورت تا آنگه اویلنده دیده تورت تا آنه بو تورت انصر یده یعنی اوشه تورت انصر بو تپراق دیلیک سو آلاو و شمال دیگه خوا یعنی شمال دیگنده شو یه نظر دیده شو تورت انصر تورت تا آنه صفت ده یت تا آتا گه ترمش که چخده و اولار اشته فرزند کرشده دیده اشته فرزند بو نمه ایده؟ برینسی کان آلمی ایده یعنی مدنلر اکینسی نبادات آلمی ایده یعنی اسملیکلر و اچونسی حیوان یعنی ترکلیک منه شو اشته نرسه یهت تا آتا و ترت آنه ارتستگی دیده که ازدواج یعنی نکاخلنش نتیجه سته به یزه گه چخده دیده چونترده و منه شو معلومات خمسانه دیده هر بیت داستان کچه قسمده کلگن و بو غزل اینن انه شو معلومات انه شو علمده تیانده نوایی بیرده تورت انصر نتیجه استه بطن عالمده اجایب بر حادثتلر یزگه چکن تکلیده قره کرده تفراقه هلال آشته تولن آیغه جمال یعنی تفراقه چگه هلال یعنی چکن آی کرب کتده و او تولن آی بولیب یزونه آشته دیابده یعنی بیرده بز یعنی آی چکنده قره دیگن بوسک او قنده در خود یر تایگه کرب کتگن دی بزگه تصور یوغانده اگر گریزنتال جهتن قرسه و قچان ده او باشقه بر تماندن چقده تولن آی 15 کلیک تولن آی بولیب چقده یکی تفراقه کرب او پیدا بولده تفراقه یا که آینه وزن چیگه یوت ده وانو تولن آی سکفته چقرده و اون تولن آینین قراغدن چو آلدین اون هلال دیشته مراد گو یا که منش آسمان دیگه هلال لرن هر بره وشه تولن آیدن کسی بالنگن بر بولک لر دور دیابده و یاده تفراق دیمک وشه برینچ انصور تفراق نه بر صفته ایتل یابده و بندن تسخیره نه بیتده گب بولده بزن هر بر انسان تغلیم پایت ده اما یاشتیک داره ده هلال ده گزل بولده دارم و تپراقه کرش اونه نفسن سنشه نفسن سنب حیات قینچه هلال نوت کنن که طولن آی ده پارلب چقدی یعنی انسان کمالات گرشده شو منانه هم بو بایت که یک لشم بزن بکن شو منانه هم چونش هم بزن ikkinchi baytni qarang suv birla suv bilan sham uchini har lahza olding yorudi shulani garchi suv birla ravshan etmakdir mahol shula bu nima olov nur endi navoiy aytyapti
شم تروب ده تصور کنین شم شم نین اوچنه شم نین تپسنه یا اللهم سن سو بلن آل دین سو بلن کس تشل دین و منشون نتیز الله پیدا بول دین شم نین کوئی زاده کردنین یان یپده ایر یپده گو یاکی سو واقع یپده و اصل ده الله بلن سو بر بر یقرم قرش بولگین خالت ده الله دن گو یاکی سو پیدا بول یپده ایتیبت که نوای اللهم سن شون یا قادر بولگین زاد سن که بر بر یقرم قرش بولگین اکتا انصورنه بیتا جایگه جمله پاید یعنی که اینگه نقرین یل حق ده گفر یپده یل نه تیز ایلت گی اتن سو چکردین یقاره ده قرین سو بلن سو دن الله چکید که امده اینده بیارده ایتیبت اللهم سن یل نه یعنی شمالنه شو قدر تیز کلدین که اینده شولنه چیدن الله نه چیدن سو نه چکردین باید سو نه چیدن الله چکید تو ده اینده اتنه چیدن سو چکید که لیپ بونه ما آسمان ده دمک شمال بولده بلوتلر حرکت کلده منفی و مثبت ضررلر to'qnashadi, chaqmoq chaqadi va yomg'ir yog'adi. Go'yoki suv olovni ichidan suv chiqib kelyapti. Deyapti. Demak, bu nimani natijasida sodir bo'ldi? Shamolning tez esishi natijasi sodir bo'ldi. Agar shamol esmasa, bu bo'lmaydi-ku. Endi aytayapti, lekin tuprog'i aning ko'zlarga berdi ikki xil. Lekin shamol ko'targan, osmon ko'targan tuproq bu aslida osmonda u deylik, mana olovdan suv chiqargan bo'lsa, lekin uni tuprog'i ko'zlarga ikkita xol, ya'ni surma tortdi. Ya'ni shamol o'z vaqtida ikkita vazifani bajaryapti. Tuproqni osmonga ko'tarib, ya'ni alohida bir vazifa, ko'zlarni ko'rish quvvatidan mahrum qilyapti va bundan tashqari olovdan suv chiqarib beryapti. Bu ham juda g'ayritabiiy holat. Yo'qdi netting, endi qarang, davom etishding. Bu yerda 4 ta unsurni, deylik, funksiyasi haqida gap ketdi. 4 ta unsur bir-biriga qarshi. Suv bilan olov chiqisha olmaydi. Tuproq bilan shamol chiqisha olmaydi. Tuproq og'ir, shamol yengil. Lekin bular Allohning qudrati bilan shu qadar bir-biriga tarkib topdiki, insonning aqli ojiz qoladi, bir-biridan biri ikkinchisi chiqib kelyapti. Endi aytayapti, sen nima deb o'ylaysan? Nima butun olamdagi hamma harakatlar faqat shu 4 unsurdan iboratmi deyapti-da? Yo'q, Alloh taolo bu 4 unsursiz ham o'zini yaratiqlarini yaratishga qodir deb buni isbotni aytayapti. Yo'qdin etting bor har dam 100 masih ruhi bas. Yo'q edi. Har lahzada sen 100 ta masih ruhi bas, ya'ni ruh bag'ishlaydigan tiriklarni yuzaga keltirding, tiriltirding, paydo qilding. Bu farishtalar. Lekin unsurdan mujarrad barchasi javhar misol. Lekin bu javhar misol bo'lgan bu ruh bag'ish mahluqlaring bu 4 ta unsurdan mujarrad, ya'ni xoli. Endi bu dalilni qayerdan olding desangiz, Hayrotlar biror dostonini iymon bobini o'qisangiz, farishtalarga iymon keltirish kerak deb Navoiy aytadi, farishtalarning sifatini aytayotganda Alloh taolo farishtalarni 4 unsurda xoli qilib yaratdi deb aytgan. Ko'rib turganingizdek, buni yechimi Navoiy dostonining o'zidan chiqyapti. Ya'ni farishtalarni yaratib qo'yding, ular unsurdan xoli, ularda na tuproq bor, na olov bor, na suv bor. Allohim sen shunga ham qodirsan. Demak, dastlabki 3 baytda 4 ta unsur haqida gap ketdi va Allohni unsurlarsiz ham o'zini yaratiqlarni yaratishga qodir ekanligi haqida 4-chi bayt xabar berdi-da, 5-6-chi bayt bir-birini to'ldiradi. Qarang. Turfadur kim o't aro ekting niholu kuymadi. Endi undan ham ajoyib bir narsani aytaman, yo Robbim, sani qudrating shu qadar ajoyib. Sen olovni ichiga bitta nihol ekding, deyapti. Olov yonib turibdi, uni ichiga nihol ekib qo'yding. Endi turfasi shuki, ya'ni ajablanarli joyi shuki, bu nihol kuymadi. Endi qarang. Turfaroq durkim, bu ajablanarli edi, lekin bundan ajablanarlisi shuki, ochdi gul, garchi hadang erdi nihol. Bu nihol o'zi nayza edi, deyapti. Lekin nayza bo'lsa ham undan gul ochildi, deyapti. Bu umuman juda ajablanarli narsa. Savol tug'iladi. Olovni ichiga ekilgan nihol. U nihol o'zi nayza. Bu nayzadan gul ochildi. Nima bo'ldi deb o'ylasangiz, keyingi bayt buni ochib beradi. Ko'z alam to'lganda kim ko'z tutmak o'lmas juz alam. Ko'zga alam to'lganda alamdan boshqa narsani ko'rishning imkoni yo'q, deyapti. Ko'zga alamning to'lishi ko'z yoshning oqishidir. Shunda yuzaga chiqadiki, ko'z bu olov. Olovga kelganda hol kiprik. Bu kiprik Navoiyda ko'pincha hadang, nayza sifatida nima qilinadi? Tamsil qilinadi, tashbih qilinadi. Bu kiprikdagi gul kiprikka oqqan ko'z yosh hisoblanadi. Ya'ni aytayaptiki, ya Allohim, ko'zga sen mana shu alam to'ldirding, ko'z yosh to'ldirding va biz alamdan boshqasini ko'rmayapmiz. Oni tutqul kim alam xaylini aylar poymon. Endi Allohim,
senga biz sen bizga shunday bir narsani tutkinki, ya'ni oni shu narsani tutkinki, endi bu alam xaylini, ya'ni alam qo'shinini bizni ko'z yoshimizni poymol qilsin, yo'q qilib yuborsin. Savol tug'iladi. O'sha Navoiy Allohdan so'rayotgan alamni, dardni, ko'zdagi ko'z yoshni ketkazadigan narsa nima edi? Bu Allohning jamoli edi. Ya'ni Allohim, sen bizga o'zingni vaqti kelganda jamolingni ko'rsatki va bu alam xaylini poymol qilsin. Bizni alamimiz tarqasin. Chunki Navoiyning ijodi boshdan oyoq, boshidan oxirigacha Allohning jamoliga erishishga da'vat qiladi insonni. Ya'niki, bu yo'lda to'siq bo'ladigan hamma narsadan g'olib bo'lgin deydi va qiyomatga borganda yorug' yuz bilan borgin, jannatga kirgin va Allohning jamolini ko'rgin deydi. Va mana shu yechim, mana shu butun koinotning yaralishi, undagi holatlar va oxirida, ya'niki, Allohim, sen bizga jamolingni ko'rsatgin, bu dunyodan o'taylik, seni roziligingga borgan holatda deyapti-da. Endi o'qisangiz tushunish qiyin haqiqatan. Shunisini o'zi aytayapti. Bu g'azalning maqtayini matla hayol etgan kishi, ey Navoiy, shoyad etki, fahmisin etgan hayol. Mana shu g'azalning oxirgi baytini birinchi bayti deb tushungan odam, seni g'azalingni tushunsa kerak, shoyad deb aytayapti. Mana shunda maqta nima desa, Navoiyni taxallus keltirgan baytni maqta deb qabul qilmaymiz, balki undan oldingi hozir o'qiganimiz. Ko'z alam to'lganda kim deb boshlanadigan misrani biz baytni biz birinchi qatorga qo'ysak, shunda ma'no ochiladi. Demak, Navoiy boyagi gap. Koinotning yaratilishi, undagi yaratiqlarni qay tariqa paydo bo'lganini aytayapti. Insonning yashashi alam chekishi va bu alamni ketkazadigan narsa Allohning jamoli ekanligini aytayapti. Bu haqiqatdan kodlashtirilgan, ya'ni har bir kod bu kodlarning tagidagi ma'noni topish uchun esa Navoiy hazratlarini shunga to'g'ri keladi. Alloh alam, meni fikrimcha g'azalda shunday ma'no bor. E'tiboringizga rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.